Sizlar anavi переписка dagi "Bugun tashib ketaman, ertaga berib ketaman, mana bunda berib ketaman" degan gaplarga ishonmanglar. Man u SMSlarni har kuni o'qiyman, har kuni keladi. Man sizlarga bir kunini qo'ydim ozgina narsani ko'rishinglar uchun. O'zi переписка dagi odamlar что mani qo'yyapti переписка mni deb tushunib olish uchun qo'ydim. Результат yo'q, lekin nechta bugunni o'tkazdik, nechta ertagani o'tkazdik, lekin yo'q. Lekin zo'r temani gapirib ko'tarib chiqibman уже. Nechta tanishim telefon qilyapti, ishonasizlarmi, mana zo'r temani gapiribsan deb. Hamma kuygan ekanda, qarz berib bermanglar endi sizlar ham. Man ham bermayman boshqa umuman qarz, umuman. Direktimda nechtasi yozib tashladi: "Man ham pulimni ololmayapman, man ham u yoq bu yoq, tashlanglar hammanglar" desam, hammasi sharmandasi chiqarib qo'yib tashlaydi desam, yo'q, chaqirmadim, tavba, insof yo'q.